Xullas, Onix'imizni yumshoq qilishga olib qo'yganmiz. Hozirlar bilan yangi zapchastlarni qanaqa tartibda qo'yib ko'rishlaring mumkin. O'zini chulok vtulkasi ichi bo'sh plastmassadan tashkil topgan bo'ladi. Biz bunga Nexus 3 ta arqa chulok vtulka, ichi to'la quyma rezinkalisidan qo'yib beramiz. Xo'p, birato'la 4 ta uslinli amortizator, oldiga o'zini uslinni qilganmiz, orqaga Cobalt'ini qilganmiz. Bitta ishlatib ko'rsatib o'ramiz. Xo'p, oldi amortizator, oldi rechakka Mers vtulka и Cobalt arqa prujina. Mana shu zapchastlarni hammasini qo'yib beramiz. Xudo xolasa mashinamiz ideal darajada yumshoq bo'ladi. Mabodo sizlarda ham Tracker Onyx bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Mashinalaringni ideal darajada yumshoq qilib berishga biz harakat qilamiz. Pastda raqamlarni qoldiraman.